Living in my Ko'zingizga qaramaysizmi, брат? Assalomu alaykum, aka. So'rashmayman bilan. Sen nima qisib yuradigan bo'lib qoldingmi? Aka, qisganim yo'q-ku. Ha, qisib yurindi. Qanaqa mashina ekan u? Sentra? Rangi qanaqa ekan? Qora, aka. Bo'ldi endi, uzr qani. Aka, ayb sizda-yu, menda emas ayb. Tushkun. Sen tushkun pastga gaplashadigan gap borsan mana. Bu yo'lda men tug'ilganimda mana shu katta bo'lsa, mana shu mashina minardim, mana sharafimga qurilgan. Tushundingmi? Asa, ey, voy, Aka, Ye, uryapsanmi? Ha, bu qora Sentra. Реально uryapsizmi? Hozir. 6 sekundda hal qilaman hozir. Брат, Problema qayerdasan? Ha, mana yoningizda turibman, tushing pastga.